Yozyovon tumanida yerning har qarichidan unumli foydalanish borasida ibratli ishlar qilinmoqda. Tuman qishloq xo'jaligi bo'limidan olingan ma'lumotlarga qaraganda, yo'l bo'ylari va dala chetlari 158 gektar maydonni tashkil etmoqda. Ulardan samarali foydalanish yo'lga qo'yildi. Xususan, hududlarga mevali ko'chatlar ekilib, sabzavotlar joylashtirilmoqda. Mana bu lavhalar tumandagi hamkor namuna fermer xo'jaligi hududida tasvirga olindi. Fermer xo'jaligi rahbarlari sa'y harakati bilan zovur bo'ylardagi tuproq uyumlari olib tashlanib, o'rnida issiqxona tashkil etildi. Ayni paytda bu yerda pomidor ko'chatlari kelib, parvarish qilinmoqda. Tumandagi 184 ta fermer xo'jaligi tomonidan 50 gektar maydonda mana shunday issiqxonalar tashkil etildi. Endi hozir bizda 58 gektar ekilmagan maydonimiz bor. Xudo xolasa biz hozir reja qilib, o'zimizga reja qilib olganmiz 10-maygacha 100% dala chetlarini ekib tugatib, fermer xo'jaligimiz a'zolariga bo'lib, fermer xo'jaligimiz a'zolariga qo'shimcha daromad keltirmoqchi. Bundan tashqari paxta, g'alla fermerlarimizni dala chetlaridan o'sha o'zini mahallasida qiynalgan, kam ta'minlangan oilalarga oshqovoq, lo'ya, shunga o'xshash narsalarni ekib fermer xo'jaliklarimiz bo'lib beryapti. Ulardan o'sha kam ta'minlangan aholi foyda ko'ryapti. Hamkor namuna fermer xo'jaligi loyiqasini fermer xo'jaligi olib chiqib tashab o'rniga naqli yengil karusellik qilib, teblisa qurib, issiqxona qurib, fermer xo'jaligining a'zolariga bo'lib berdi hozir. Fermer xo'jaligining a'zolari ham paxtasiniga qarayapti, ham chiqib issiqxonasiga qarab, mana hozir ularga qo'shimcha daromad, pomidorlari xudo xolasa 10 kunda pishadi. Oldi pishib bozorga chiqarishni boshladi. Yozyovonning Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini aholi zid joylashgan hududlardan hisoblanadi. Bu yerda har qarich yer hisobda. Aholi asosan sabzavotchilik bilan shug'ullanadi. Ishsiz yoshlar ham ko'p. Bu yil ana shunday yoshlarga 10 sotixdan yer maydonlari ajratildi. Ayni kunda bu yerda poliz va sabzavot ekilar parvarish qilinyapti. Albatta, tomorqa ishlarida hududda istiqomat qilayotgan, sohada uzoq yillar faoliyat ko'rsatgan mehnat faxriylari yoshlarga yo'l-yo'riq va maslahatlar berib borishmoqda. Albatta, bunday ezgu ishlar sabab yoshlar ish bilan band. Ularning uylariga daromad ham kirmoqda. Xatimay dastlabki hosil yig'ishtiriladi. Shu Qoratepa qishlog'ida yashab ulg'ayib katta bo'ldik. Dalada dehqonchilik ham qildik. Asalari ham boqdik. Hozir nafaqada biz prezident tomonidan berilgan yerlardan unumli foydalanish uchun yoshlarga bosh-qosh bo'lish uchun kelib o'zimiz aralashib ularga yordam berib, bilmaganlarini o'rgatib, yerdan yaxshi hosil olish uchun harakat qilyapmiz. Yoshlar ham bizga qo'shilib yetalapmiz, yurishyapti. Bundan harakat qilyapmiz, un sutigdan lo'ya olamiz. Bundan keyin takroriy ekin ekiladi batka. Undan ham kim qancha harakat qilsa, yerda aldamasa, yerda mehnat qilgan odam hech qachon zarar qilmaydi. Yerdan yaxshi unumli foydalanadi. Shuning uchun yoshlarga yetakchi bo'lib yuribmiz. Aholini ish bilan band qilib qo'ydi mana shu yerlar bilan. Ancha hozir odamlar xursand. Prezidentimizga rahmat buning uchun. Shu ishni qilsalaring, kelgan olasizlar, yerda azlarsalaring hech narsa ola olmaysizlar deb yoshlarga yetakchilik qilib yuribmiz. 10 sotik yer berilgan bizga ham. O'sha yerlardan lobiya ekamiz, o'sha yerlarga foydalanyapmiz. O'zi asosi men uyda chorva mol bilan shug'ullanaman. Shu chorvachilikdan daromad qilaman-da oilamga. Mana bizning yerlarimizni ko'ring mana. Top toza. Hiç begona o'ti yo'q, boshqasi yo'q. Odamlar mazza qilib ishlayapti mana. 3 kun 4 kun oldin kelganingizda bu yerda ko'p odam bor edi, ishlayotdi. Hammasi chopyotdi, kimdir sug'oryotdi, kimdir o'g'itlayotdi. Shunaqa qilishyotdi. Endi hosil ishga yarasha bo'ladi-da. Qishloqda istiqomat qiluvchi Malohat Mamarahim va bugun nafaqada bodring yetishtirib, xalqimizga yetkazib bermoqda. Buning evaziga uning daromadi ortayapti. Erta bahorda sixonaga ekilgan bodringning orzu navi o'z mahsulotlarini beryapti. U bilan xalqimiz dasturxoni ham bezalyapti. Hosil yig'ishtirib olingandan so'ng hamyurtimiz sixonaga pomidor ko'chatlari ekish harakatida. Tomchilab sug'ordik ularni. Hasharotlarga qarshi kurashdik. Hosil yaxshi. Ana endi bu hosilga kirib kunda 2 qop, 3 qop olib chiqib, xaridorlarga beryapmiz. Daromad yaxshi. Mana bundan keyin xudo xolasa tag'in bozorga qarab balgarmi,
homildor mi ekamiz tag'in. Yozyovon tumanida bu ishlarni tashkil etishda hokim yordamchilarining hissalari katta. Ular aholi xonadonlarida bo'lib, odamlar muammolarini o'rganmoqdilar. Imkoniyatlari borlarga bank kreditlari olishga va issiqxona tashkil etishga moliya ko'mak ko'rsatishyapti. Bu ishlar sabab aholi e'tirozlariga o'rin qolmayapti. Birgina Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida yashovchi 100 ga yaqin ishsiz yoshlar va ayollar hokim yordamchisining tavsiyasi bilan qo'shimcha yer olishga erishdilar. Mahallamda jami 4000 ta aholi istiqomat qiladi. 668 ta xonadondan tashkil topgan. Biz tumanimiz markazidan 7 km uzoqlikda joylashgan. Mahallamizda jami 668 ta xonadondan tashkil topgan. 2022-23 yillari auksion orqali berilgan yerlarimiz jami 84 ta fuqarolarga berganmiz. Undan 25 tasi yoshlar daftarida, 24 tasi ayollar daftarida, qolganlari temir daftar va ishsiz fuqarolarga berilgan. Biz mahallamiz aşı ishsiz fuqarolar va aşı yer yutgan fuqarolarimiz bilan maslahatlashib, jami 7.5-8.5 gektar dalaga loviya mahsuloti ekanmiz. Loviya mahsulotidan 10 sotikli yerlardan jami bitta fuqaromiz 3.5-4 million daromad qiladilar. İkinci hosilimizga esa sabzavot ekinlari ekiladi. Yozyovon tumanida yerdan foydalanish maqsadida mana shunday ezgu hamda ibratli ishlar boshlangan. Albatta, ilg'or tajribalar Farg'ona vodiysi viloyatlaridan kelgan hamyurtlarimiz tomonidan o'rganilmoqda. Chunki ommalashtirishga arzigulik ishlar bisyor. Pravart maqsad aholini band etish, yerning har qarichidan unumli foydalanish, qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish ko'lamini oshirishdan iboratdir.